ana endi yurtimizda koronavirus bilan kasallanish holatlariga oid raqamlarga e'tibor qaratamiz o'zbekiston sog'liqni saqlash vazirligining bergan ma'lumotlariga ko'ra respublikamizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanganlarning umumiy soni 6535 ming yetgan shundan sog'ayganlar 4560 nafar bo'lsa virus tufayli 19 kishi hayotdan ko'z yumgan hozirda 1956 nafar bemorga shifokorlarimiz tomonidan belgilangan standartlar bo'yicha davo choralari ko'rilmoqda